Да, кеча, блядь, азгина мас холатта көп нәрсәне Ya, балдырып вардым, mana не hali сер? mana Abdulloh mast holatda deyapsan-da. Qara, qoraka bugun amskadi, qoraka bu qiladi deyapsan. Qoraka bugun Omskada. 3000 dollarlik yaponka tselka keladi. Qoraka bugun Omskada. 1000 dollarlik fohisha keladi. Qoraka hozir fohisha zakaz qiladi. Hozir men fohisha zakaz qilaman. Hozir meni dadam Shrek, onam esa Fiona, men esa eshak bo'lganman, eshak rolini o'ynaganman. Shayton xuyet qilyapti, chunki men shaytonman. Shaytonni urg'ochisizman-da. Menga ko'pchiliklar aytadi, qora aka dedingiz, shaytonga o'xshaysiz dedi. O'xshaymanmi? O'xshaymanmi? Ikkita bunaqa anu qilib qo'ysam agar, ikkita bunaqa. Ikkita shoh qilib qo'ysam, tushuna shaytonga o'xshayman keyin. Sen kuvvetken işinden koru insan kimliğini bilesen bana Abdullah koru kim? Qori Var. Xudoni odami da u ham bu shu dinni targ'ib qiladigan odam da. Odamlarni Yo. yaxshi yo'lga chorlaydigan. Adashma. Koru bu trik Kur'an degani. Kur'an 30 para Kur'an'ı yotlagan insanlarını koru deyiladi. Ve koru trik Kur'an bo'ladi. Sen koreke Qoraka bugun u, qoraka bugun bu deb nima qilasan? Qur'onni ustidan kulasan? Mana men senga, men seni so'kmayman. Men sen bilan gaplashaman. O'zing uchun xulosa chiqarasan. Xalq senga qana qatnashini qiladi, u sani ishing. Men qana qatnashini qilaman, bu mani ishim. Mana endi savol senga. Sen mast holatda edim deyapsan. Mast holatda. Qara video qo'yasan, Qur'on tilovatlarini qilasan, suralar aytasan, bir qarasa o'tirib, deylu qaysidir bir salovatni aytib qo'yasan, de, lekin bu yoqda ichib olgandim deyapsan. Hozir ham mana javob beraman, ozgina bo'lsa ham Yo'q, kayfing yo'q. yo'q, ichmaganman. Kayfda emasman, Allohga guvoh, kayfda emasman. Men hozirgina где-то bir yarim soat avval turdim, Endi cho'mdim. qara, mastlik rostlik. Mast holatda inson miyasini ushlab turolmagani uchun og'zidan valdirab har xil gaplarni chiqarib yuboradi. Endi senga savol. Sen boshqa din vakili bo'lsang, bu sani ishing. Ben boshqa din vakili bo'lsam, bu mani ishim. Ben sen qaysi dindanliging bilan ishim yo'q. Lekin sen, ben musulmonman do'stsan. Sen odamların oldiga chiqib, ben misol Qur'on suralaridan tilovat qilsan, salovatli etsan de, ketidan eng razil ishlarni qilib o'tiribsan. Mana bu, mana haqiqiy Xudo. Mana Xudo. Meni Xudom Iso alayhissalotu vassalom. Qoraka bugun 10 ming dollarlik unaqa qiladi, qoraka bugun bunaqa qiladi deb. Sen o'zingni og'zing bilan agar senga din masalasida din ulamolari senga nisbat beraman desa, seni davno dindan ummat talab chiqib ketgan odam deydi. Sen musulmon bo'lsang, sen imoningni yengilab olishing kerak. Bu bir. Tavba degan narsa bor. Tavba eshigi qiyomatgacha ochuv. Uni hamma biladi, musulmonman degan odam biladi. Lekin tavba qanaqa qilinadi? Tiz cho'kib bitta kechirim so'rasa, tavba qildi bo'ldi, tavba qildi bo'ladimi? Yoki tavba qilgan inson Allohga tavba qiladimi? Allohga yuzlanadimi? Allohga yuzlanadi da albatta. Ha, Allohga yuzlangan inson, tavba qilgan insonning xulqi qanaqa bo'ladi? Endi bu dunyoda endi hamma adashadi-da, okey Yo'q, endi. menga qara, Bir ayb parvardigorga bilasiz ko'z Adashish, adashish inson zotiga xos narsa. Inson tabiatida bor narsa adashish. Bu yerda senga nisbat berayotganim yo'q, senga savol beryapman. Sen o'zing gapirib turgan gapingga. Mana Iso alayhis xudo, mana men uchun xudo. İsa mani Xudoyim degan gapni gapirasan. Suratni ko'rsatib. İsa alayhissalom musulmonlarning payg'ambari. Xristianlarning Xudosini o'g'li. Xudo, ya'ni maqomi berilgan. To'g'rimi? To'g'ri. Endi sen Xristian bo'lsang, kam. Xafa bo'lma. Shu Xristian diniga o'tgan bo'lsang, o'sha dinda qolgan bo'lsang, o'sha diningda ketaver. U sani ishing. Lekin mana bu yerda Xristian dini bo'lib turib, musulmonlarni ustidan kulish, qoraka bugun bunaqa, mana Abdulloh. Abdulloh Alloh quli degan ma'no. Sen Alloh qulimisan yoki pulli qulimisan? Savol senga. Allohni qulimanda albatta.
Allah kulu bu şey, nema uçun, pul uçun uzini har koyge savaşsan. Har kıl ıskat gerçilik olsan. Şimdi ben özümge şu vada kıldım, hulas endi anakanım yedi, şu yakın günlerde şu umrege gitmokçimin yağda polni karoçi 14 gün ziyaret kılıp, hamma narsani xulas mana shu balo qazo hamma mana shu battle battle hamma narsani tashab xulas bir chiroyli endi TikTokda shu o'zimga shunaqa va'da qildim. Buyog'iga endi faqat shu to'g'ri yo'lga qaytishga harakat qilaman de endi mana shu deylik dinimizga qanaqadir yoki shariatimizga mazhabimizga qara Abdullo. Shariat din masalasida shariatimizni o'zini ulamolari, qorilari olimlari bor. U masalani gapiradigan, u masalani qiladigan odam bor. Sen o'zingni yo'lingda, o'zingni направленияңда ketishing kerak, oddiyroq qilib aytganda. Uni anaqa joyi yo'q. Lekin butda mana men bu narsa, mana birinchi sardor chiqib, tiz cho'kib kechirim so'rab yig'ladi, men tavba qildi, xalq tavba qildi bo'ldi. Gaplar, bunaqa so'zlar bo'ladi, xayolimga kelmagan. Ana o kız bilan jonli efirde oturgan paytim odam kechirimli bo'lish kerak, Alloh kechirganda nima? Aslida unaqa gapni gapirayotgan odamlar tavba Allohga qilinishini, tavba qilgan odam ibodatga bel bog'lashini, tavba qilgan odam joy namozdan boshini uzmay Allohdan kechirim so'rash kerakligini tushunmaydi. Endi qara, bu yerda sen nimaga Alloh so'kkan joying bor? Shunisini ham ayt. Men Allohni so'kmaganman. Ma Allohni so'kmaganman, so'kmaganman, Xudo haqqi so'kmaganman, prosta aytganman, mana bu Xudo deganman, ya'ni bu Iso alayhissalotu vassalom o'rislarning xudosi deganman men, ana shu prямой efir. Yo, mana Xudo degansan, unaqa demagansan. Всё уже. Христианин теперь. Всё. Поклоняюсь только Господу Иисусу Христу. С завтрашнего дня начну ходить в церковь и читать Библию. Mana bu mana haqiqiy xudo. Mana xudo. Meni xudom Iso alayhissalotu vassalom. Mana xudo degan. Yerda ular qisqacha joylarni kesib olgan ular. Yo, efiringda turgan narsani menda g'edita bir 10 minutligi ham bor. O'tda unaqa gap gapirmagansan. U uji u narsa bilan bor-ku Abdulloh. Sen bizni boshqani etib, misol quloqiga tepib o'tib ketsang bo'ladi. Lekin baribir bir kun o'lamiz. Allohning oldiga borganimizda o'tdi. Sen o'zi alda olmaysan, birovi. Men ham alda olmayman. Rost shunaqa ekan. Rost shunaqa ekan. Ochig'ini aytishi bilish kerak. O'rtoqlar, men mana Allohga tavba qilaman. Bo'l ichkilikdan yiroq bo'laman. Biror marta bu ishni qaytib qilmayman. Men bu yo'lga qaytib kirmayman boshqa. Men tavbamni qilaman Allohga. Sizlarni oldinglarda chiqib qilgan ishim uchun, bu ikkiyuzlamachiligim uchun, bu manqurtligim, murtadligim uchun meni kechiringlar desang, u boshqa narsa. Tushunasanmi? Tiz chekdim, xalqdan kechirim. Xalq seni u yoqdagi savol-javobingga borib sherik bo'lmaydi, xavotir olma. Seni u yoqda savol-javobga xalq qo'ymaydi. Men ham qo'ymayman. Allohning oldida savol-javob bo'ladi. Sen xalqdan emas, Allohdan qo'rqishing kerak. Odamlardan qo'rqadigan joyi yo'q. Odam ham senga o'xshagan, menga o'xshagan issiq jon. Javobni banda bermaymiz, Allohga beramiz. Endi sen tavba qilgan bo'lsang, kam. Men senga addushi aytmanda, o'zi seni qilgan ishingga o'zi sen bilan gaplashishga o'zi aslida noloyiqsan. Lekin men bu yerda zarracha musulmonman degan inson bu narsani tushunadi. Nima? Har xil dalba yo'plar bor-da, oddiyroq qilib aytganda. Endi sen bu yo'g'iga odamlarga qanaqa narvanli inson bo'lishingni ko'rsata olishing kerak. Tushunasanmi? Xalq oldiga chiqib, ikkiyuzlamachilik qilib, naryoqda bilgan bo'qing deb yurganing bilan hech narsa o'zgarib qolmaydi. Ko'rdik mana sardor tavbasini ko'rdik. Tavba qilishi bilan yarim soatdan keyin kuch-qudratim, qudratliligimni ko'rdim, boshqa qildim. Yo'q edi, bu yo'q edi deyapti. Aslida kuch-qudrat kimda? Kuch qudrat boshqa hech kimda yo'q. Shuning uchun shu narsalarni o'ylab, ertangi kunlaringni bunday o'ylab, ishlaringni qilsalaring o'zingga yaxshi bo'ladi.
qotgan ishlaring chiqib gapirayotgan gaping. Qara, 15 yashar, 14 yashar bo'ldi, Instagramda seni videoyingni ko'rib yurasiz. Qoraka bugun Omskda. Endi o'yla, yosh bo'lamasan. Nechinchi yilsan? 98. 98. 26 ga to'libsan-da? 27. 27 ga to'lasan. Endi qara. Anitta hali nimani nimaligini bilmaydigan bolachalar bor-da, miyasiga nima o'tiradi? Bu qoraka, qoraka kelin-kelin deb anitta bir ahli ilmdan gaplashsa, anuni miyasida qoraka bo'lgan bu qorakalar o'zi bir bola bo'lib yotibdi-yu. Qorakalar bir bola bo'lib yot, bu qorakalarning ahvolini qara deydi. Abdulloh Hazrat deb yozilgansan. Abdulloh Hazratlari tipi. Hazrat maqomi, qor maqomichi u olib o'ziga o'zi beradigan emas. U narsaga yetishadigan bo'lish kerak. U narsani prekrasni bilasan. Lekin seni kecha qilgan ishing seni prosta tak diningga, millatga xoinlik qilayotgan. Sen o'zi o'zbek emassan. Bunda olib qarasan. U o'zbek millatidan emassan. Seni buni nimaga qo'llab-quvvatlaydi bilasanmi? Podarka tashlayotganlar, ba'zi birovlari dalbo'yibliging uchun bo'lsa, ba'zi birovligi bu musulmon birodarim deb qo'llaydi. Tushundingmi? Tan pul uchun yoki kimdir nazari uchun yoki boshqasi uchun olib o'zingni musulmon qilib ko'rsatayotgan bo'lsang, bu ishingni to'xtat. Yig'ishtir va. Chunki u ikkiyuzlamachilikni ertaga qiyomatda javobgarligi bor. U musulmon dinida ham, xristian dinida ham javobgarlik bor. Chunki xristianlarning Bibliyasida ham bu masalalar aytilgan. Ya'ni bu hayotda qilingan yolg'on gaplar, har xil isqirtgarchilik va hokazolar uchun sen javob berasan baribir, deyilgan o'tda ham. Sen qaysi dinga amal qilishingdan qat'iy nazar. Ikkiyuzlamachilikni to'xtatish kerak. Kim bo'lsang ham inson bo'l. Inson bo'lsang aslingdek bo'l. Aslingdek bo'la olmasang yashama o'l. Boshqa varianti yo'q. Ikki bet olti ko'tli qilsang oxir voy bo'ladi. Men san bilan gaplashyapman. Inson sifatida. Sen ham bir Allohni yaratgan bandasisan. Kimdir uchun o'rnak sifatida yaratilgan bo'lsang, kimdir uchun kulgi uchun yaratilgansan. Qovatgan ishingni, gapirayotgan gapingni, amalingni o'ylab ko'rganda, anitta kimgadir o'rnak bo'layotganingni o'yla. Yoshlar seni ko'rayotganini o'yla. Ertaga senga o'xshaganlar ko'payib qolishi mumkin, jamiyatga bu ta'sir qilishini o'yla. Tushundingmi? Bu Muhammadda xohlagan bo'qimni yedim, xohlagan ishimni qildim, xohlagancha nasga botdim, ichdim, tishdim, kayib qildim, xohlagan gapimni gapirdim, umraga bitta borib kelsam mani daftarim yengi bo'ladi, oppo bo'ladi, men toza bo'laman, gunohlarim ketdi degan gap u fuflo gap. Alloh qabul qilish xohlasa qabul qiladi, bo'lmasa qabul qilmaydi. Insonni mana men bu eng asqot eng anu tuban narsalari baribir ichida qoladi-da. O'shanga qarab ham Alloh baho beradi-da baribir. Tavbasi o'tganmi, o'tmaganmi? Men sizdan nima maqsadda shu chiqdim, aloqada gaplashaman deb, boshqalar bilan gaplashmayman deb sizdan shu mana men mana shu yerda efirizda nechta odam o'tiribdi hozir? Menda 500 ta. Bir 800 ta odam o'tiribdi. Yo, mana 1300 ta odam ekanda og'alar. Qarochi, hammalaring ekran zapisi yoqinglar va ommaga tarqatinglar. Hozir aytadigan ayrim kichkinagina bir 2 daqiqalik gapim bor. Hammalaring yoqinglar og'alar. Aziz akalarim, opalarim, singillarim, ukalarim, kecha haqiqatan ham mast holatda men shu prямой efirda azgina shu asabiylashgan holatimda bir negativga shu Iso alayhissalotu unaqa bunaqa deb qo'yganligim uchun men ming bor hammalaringdan uzr so'rayman. Juda qattiq afsusdaman haqiqatan ham. Agarda sizlar shu videoni hozir gapirayotganimni tarqatsalaring juda yaxshi bo'lardi, chunki beayb Parvardigor Xudo xolasa buyog'iga endi mana akamdan shu maslahat oldim va buyog'iga faqat shu yaxshi videolar chiqaraman. Mana shu balo, qazo, qoraka u qiladi, qoraka bu qiladi. Уже umuman короче bo'lmaydi. Men sizlarga Alloh uchun, ya'ni Allohning guvohligida men sizlarga va'da beraman, agarda gapimdan qaytsam nima qilsalaring qilaverasizlar keyin orqamdan. Bir qoshiq qonimdan kechsalaring men juda xursand bo'lardim.
Bu, ben etmem okum. Allah tabi beni kabul etsin. En yaxşı şu. Nima qilsang, qanaq qilsang, Xudoning oldida sen cevap verasan. İnsanlar shunaqa, biz xalq, musulmon xalqi shunaqa-da. Bir qarasang, xohlaganini kechirib yuboradi, boshqa qoru. Lekin aslida bor-ku. Yig'lab tavba qiladigan joy. Yig'lab tavba qiladigan joy. Allohga tavba qiladigan joy. Bandasiga emas. Vaqt soati o'tib, boshqa qilib insonlar o'zi tushunib, o'zi bilib oladi. Lekin qilgan ishing eng razil, eng yomon ish. Tushungin shuni. Biz unaqa narsalarni musulmonman degan odam etish yo'lda tursin, o'ylashga qo'rqadi. Men o'ylashga, u narsalarni o'ylashga, dajim miyamni aylantirishga qo'rqaman. Men senga ishonamanmi, ishonmaymanmi, bu ish narsani o'zgartirmaydi. Xalq senga ishonadimi, ishonmaydimi, u ham o'zgartirmaydi. Seni qo'llab-quvvatlashadimi, quvvatlashmaydimi, ularning ishi. Sen bana va'da beryapsan, erkak bo'lib gapiryapsan, boshqa qo'ysan. Amalda ko'rsatinglar. Amalda ko'rsatinglar. Bir nima qilmoqchimisizlar? Amalda kechiring, ko'rsatinglar. Chunki seni sen azgina bo'lsa ham ilm olding-da. Mana shu dinni qabul qilding, boshqa qilding-da, keyin yana shu dinni qabul qilib turib, bunaqa gapirgan gapingni normal musulmon odam qabul qila olmaydi-da. To'g'ri chunki u narsa, u narsa miyaga sig'dir bo'lmaydigan darajada. Uni musulmon odam qabul qila olmaydi. O'tgan mana men videolaring qara mana, sen yana bitta narsa. Onamni qo'lidan yemayman hech narsa, uni qo'lida isqirt, mikroblari bo'ladi, boshqa bo'ladi. Xafa bo'lmagan, men bitta narsa aytaman. Onam qo'li bilan gung bo'lgan turpoqqa borib, qo'lida shunday yerdan ko'tarib mijiqlab, o'sha qo'lida og'zimga olib kelib non bersa, men o'sha nonni yeyman. Chunki u mana onam. Onala to'g'risida gapirma. Dinga aralashma. Dinni o'zini mutaxassis, o'zini odamlari bor. Menga maslahat bering, nima qilayman? Shu maslahat olishga keldim-da sizga. Senga zo'r maslahat bering-da. Senga zo'r maslahat. Bir ikki marta yaxshilab kalta ye. Keyin shun bilan ani otinmaydi, Allohga yaxshilab tavba qil. Allohga tavba qil. Ichkilikka, mana isqirtgarchilikka qaytib yo'lama. Ko'rdingmi? Bitta ichding, bitta ichkilik seni qanaqa ahvolga tushirib qo'ydi. Qani o'sha donatorlaring qani endi? Bo'ldi endi senga ular donat ham qilmaydi endi. Nimaga? Sen uzi tugatding. O'zingni ketayotgan joyingda, o'zingni oyog'ingga o'sha ani shaytonni siydigini bukkuningcha ichib, o'zingni oyog'ingga o'zing bolta chopding. Boshqa variant yo'q. Tavbangni qil. Yo'q, sani qo'lingda. Bo'lsami? Valeriy, qolgan hamma narsa sani qo'lingda. Alloh kechiradimi, yo'qmi? Yo'qini Alloh o'zi biladi. Biz bilmaymiz. Biz g'oyibini bizga emas bilish. Hamma narsa Allohning izmida. Faqat dinni o'yinchoq qilib, dinni niqob qilmagin. Men senga yana bir marta aytaman. Sen dinni birovlarning ko'zi uchun, birovlarning so'zi uchun qabul qilgan bo'lsang, kecha o'sha seni ichingdagi narsa haqiqatdan chiqqan bo'lsa, Valeriy, qaytib yaqinlashma. Chunki o'yinchoq narsa emas bu. Musulmon bo'lsang, musulmonligingni oxirgacha qol, oxirgacha harakat qil. Yo'q, musulmonlikka menga to'g'ri kelmasa ekan, men musulmon emas ekanman desang, o'sha o'zingni tug'ilganingdagi diningda darish ketganda, qiyomatda o'zing uchun o'zing javob ber. Lekin men senga aytaman hozir, yaxshi zo'r gap. Abdulloh bilan hazratlarini olib tasha. Sen hozir valerasan. Xalqqa oldiga chiqsan, haqiqatdan tavba qilayotganingni ko'rsat, aslincha bo'l, odamlar ko'rsin. Vaqt soati bilan
Sen haqiqatdan ham o'zgarganingni ko'rsa birov senga bir gap gapirmaydi. Lekin bu uchun sen harakat qilishing kerak. Lekin bugun men tavba qildim, kechirim so'radim deb ertaga yana bir gap bo'qingni yeb yursang, Valerijon. Bu yaxshilikka olib kelmaydi. Chunki aytaman, bu og'ir ish. Og'ir ish. Men maksimalni o'zimni bosib, senga yomon gapirmasdan, senga bir ugrajat qilmasdan yoki senga bir qanaqadir nisbat bermasdan to'g'ri aql va farosat bilan senga muomala qilaman. 2-3-4-5-da ko'rsat, kimligingni ko'rsat, o'sha yo'lingda yur. Bo'ldi. Tavba Allohga. Shuni? Shuni.